assalomu alaykum youtube kanaliga xush kelibsiz sizlar bilan men kamina quvonchbek toshkent shahrining 3 uchtepa tumani 12 kvartal yangi qurilgan 3 qavatli va to'liq podvallari bor inshoot bugun sizga taklif qilinadi bu bino 4 ta уровеньdan iborat bo'lib tashqi fasad ishlari bitqazilgan tomlari yopilgan holatida turibdi 2020 yilda topshirilgan bino farhod bozori oldidagi kvartalda joylashgan bo'lib podvoli va birinchi qavatlari ta'mirlangan va arendaga berilgan ikkinchi qavatida esa xonalarga g'isht orqali ajratib qo'yilgan uchinchi qavati esa bo'sh holatida turibdi bino aynan mana shu uchinchi qavatda ko'rsatilgan holatda bo'lgan ikkita padez orqali inshootga ko'tarishlik mumkin podvollari ham bor podvollariga ham ikki taraflama tushishimiz mumkin birinchi qavatidagi va podvol qismidagi arenda joylarini arenda shartlarida bir oy ogohlantirish sharti bilan agar sotiladigan bo'lsa shartnomalar bekor qilinishligi ogohlantirib o'tilgan binodan siz istagan biznes uchun foydalanishingiz mumkin hattoki xonadonlarga bo'lib sotsangiz ham bo'ladi bino oldida ko'p qavatli uylar majmuasi qurib bitkazilmoqda. aynan yangi aholi ko'p joyda joylashgan shoxmed va urologiya davolanish markazlari aynan 12 kvartalda joylashgan bo'lib siz ham bu joyda davolanish markazi ochsangiz bo'ladi bino egalariga bog'lanishlik uchun ekranda ko'rsatilgan telefon nomerlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin inshootning fundament qismlari juda ham chuqur qilingan sesma sesmapoyesdlar qilingan regellar va ustunlar orqali inshoot ko'tarilgan binoning qavatlar o'rtasida esa plitalar ya'ni armirovanniy plitalar yotqizib qo'yilgan inshoot juda ham mustahkam qilingan gaz svet suv kanalizatsiya bu inshootda mavjud bo'lib kvartal ichida joylashganligi uchun bularning hammasi mana shu inshootga o'tkazib qo'yilgan sizlar bilan kamina quvonchbek bo'ldi keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr